Mani kuydirgan shu odamning zardasi. Arzimagan narsaga fe'l kelib qoladi, qo'liga nima kirsa o'sha bilan soladi. Avlodi ajdodimni birma bir o'qib chiqar. Bolalarim ham hatto erinmay so'kib chiqar. Man aybdor, man yomon, o'zi oppoq guldasta. Shuncha yillik xotinin loyga bular bir pasda. Qo'yar zumda dunyoni g'alva bilan to'ldirib, alamimdan shu topda qo'ygim kelar o'ldirib. Ammo g'ring demasdan pasayishini kutaman, olishsam yomon bo'lar, indamasam yutaman. Ba'zan yurar yo ko'zim yo peshonam ko'karib, jahli ketgach kechir der qo'llarini ko'tarib. Opam jo'rar eshitib, insof bilan turtivur, bitta gapga shunchalik qiladimi yer yutkur. Erga qiron kelganmi ayriladi, ketadi. Onam aytar